Assalomu alaykum azizam do'stim, kanalimizga xush kelibsiz. Judayam ko'pchilik homilador ayollarimiz shunday savol berishadiki, men homiladorman. Hozirgi kunda judayam kuchli ravishda qornim atrofida og'riqlar, qovog'imda og'riqlar bo'lyapti. Yoki bo'lmasam unchalik kuchli bo'lmagan og'riq bo'lyapti. Bu holatda nima qilishim kerak? Men nima qilay degan savollar tez-tez uchrab turadi. Mana shuni hisobga olgan holatda men bugun homiladorlikdagi og'riqlar bu holatda biz nima qilishimiz kerak, qanday choralar ko'rishimiz kerak, mana shu haqida demak bugun to'liq ma'lumotga ega bo'lasiz. Eng birinchi o'rinda, demak, siz homiladorlik testini o'tkazdingiz, homiladorligingiz aniq bo'ldi. Lekin sizda qorin atrofida kuchli og'riqlar boshlanyapti. Bu holatda albatta siz zudlik bilan uzay tekshiruvidan o'tishingiz kerak. Nimagaki, bachadondan tashqari homiladorlik yuz bergan taqdirda ham ayollarda mana shunday kuchli og'riqlar boshlanadi. Uzay tekshiruvida sizda haqiqatan ham bachadondami homila mana shu bachadonga kelib joylasha olganmi? Shu aniq bo'lganidan keyingina siz kerakli choralarni ko'rishingiz mumkin. Ana endi sizda demak bachadonda deb tashxis qo'yildi. Homila demak bachadonda. Lekin qorin atrofida tez-tez og'riqlar bo'lyapti. Og'riq qanday bo'layotganligiga ham e'tibor qarating. Agar oz-oz og'rib o'tib ketadigan bo'lsa, bu tabiiy holat. Homiladorlikdagi oz-oz og'riqlar bo'lishi ham kerak. Ayniqsa birinchi marotaba homilador bo'lgan ayollarimizda mana shunday og'riqlar bo'lishi tabiiy holat. Keyingi o'rinda kesarcha kesish usuli bilan homilador bo'lgan ayollarda ham ikkinchi marotaba mana shu kesarcha kesishdan keyin homiladorlikda ham kuchli og'riqlar bo'lishi tabiiy holat hisoblanadi. Endi keyingi og'riqqa e'tibor beramiz. Demak, og'riq kuchli bo'lib keladi-da, quvuqqa borib taqaladi. Yana og'riq xuddi shunday kuchli bo'lib, bellar bilan birgalikda og'rib, quvuqqa borib taqaladi. Bu holatda siz zudlik bilan ginekolog tekshiruvidan o'tishingiz va iloji boricha tez yordam chaqirganingiz ham ma'qul. Chunki kuchli og'riq bu homila tushayotganligidan dalolat. Yana shu narsaga ham ahamiyat beringki, sizdagi ajralmalar. Agar ajralmalar rangi pushti yoki juda ham to'q sariq, mallarangda yoki qon kelayotgan bo'lsa ham darhol tez yordamga murojaat qilishingiz kerak. Keyingi o'rinda, demak, sizda mana shu oz-oz og'riqlarni ham nima keltirib chiqaryapti? Biz shunga ahamiyat berishimiz kerak. Demak, sizda juda ham ko'p ish qilganingizdan keyin og'riq bo'lyaptimi yoki ko'p kir yuvganingizdan keyin og'riq bo'lyaptimi yoki bo'lmasam noto'g'ri ovqatlanganingizdan qaysidir ovqatni yeganingiz uchun og'riq bo'lyapti yoki jinsiy aloqadan keyin og'riq bo'lyaptimi? Shu narsaga ham ahamiyat berishingiz kerak. Agar mana shu qaysidir holatda, misol uchun jinsiy aloqadan keyin sizda og'riq turib qolgan bo'lsa, albatta siz biroz muddat hech bo'lmaganda 10-15 kunga jinsiy aloqadan uzoqlashib turganingiz yaxshi. Keyingi o'rinda doimo uyingizda papaverin svecha yozib qo'ysangiz ham bo'ladi. Papaverin svecha, noshpa tabletkasi va magniy B6 tabletkasi doim uyingizda bo'lishi kerak. Chunki papaverin svecha juda ham kerak. Sizda ich qotishlarni albatta oldini oladi. Ba'zan mana shu ayollar ich qotib ketgan taqdirda ular kuchli kuchanib qo'yadi va natijada qorin atrofida og'riq turadi. Mana shularni oldini oladi. Keyingi o'rinda progesteron gormonini yaxshigina ko'tarib turadi. Bu albatta orqaga qo'yiladi. Shu bilan birga og'riqlarni ham oldini oladi, og'riqlarni yo'qotadi va tonusni ham yo'qotadi. Keyingi o'rinda sizga noshpa tabletkasi. Noshpa ham bilamizki, har qanday og'riqda homilador ayollarga tavsiya qilinadi. Oshqozon og'rig'i deymizmi yoki mana shu qorin atrofidagi kuchli og'riqlar va bosh og'riqlarda ham ba'zan tavsiya qilinadi. Boshqa har xil dori-darmonlar tavsiya qilinmaydi. Noshpa ham og'riq qoldirishda yordam beradi, ham bachadondagi tonusni yo'qotadi. Bilamizki, qanchalik bachadonda kuchli tonus bo'ladigan bo'lsa, shunchalik homilada tushish xavfi katta bo'ladi. Magniy B6 birinchidan bu vitamin, keyingi o'rinda
Bolani tushish xavfidan asraydi va bolani rivojlanishida kattagina o'zini hissasini qo'shadi va bachadondagi kuchli tonuslarni yo'qotadi. Qolgan vitamin komplekslarini esa albatta shifokoringiz tavsiya qiladi. Endi biz nima qilishimiz kerak? Demak, mana shu og'riqlar bo'lgandan keyin kerakli dori-darmonni iste'mol qilamiz va oyog'imizni birozgina ko'tarib yotishga to'g'ri keladi. Asosan 12 haftalikgacha bo'lgan davrda. 12 haftalikgacha qanchalik darajada o'zingizni avaylasangiz, qanchalik darajada mana shu charchoqlardan xoli bo'ladigan bo'lsangiz, demak siz katta yo'lni bosib o'ta oldingiz degani. Demak, biz 12 haftalikgacha bo'lgan davrdagi og'riqlarni ko'rib chiqdik. Bu holatda demak, oz-oz og'riqlar tabiiy holat, kuchli og'riqlar esa albatta homilada kuchli tush xavfi degani. Endi 12 haftalikdan keyingi og'riqlar nima uchun? 12 haftalikdan keyin shunday og'riqlar borki, ba'zan bu ayollardagi kuchli qo'rquvlar. Qorin kattalashgan sayin ayollar kuchli qo'rquv paydo bo'ladi ayollarda. Bu psixologik og'riq hisoblanadi. Bundan esa albatta xavotir olmasangiz bo'ladi. Buni qanday anglab yetamiz? Demak, 12 haftalikdan keyin biz o'zi tekshiruvdan o'tdik. Hammasi yaxshi, tonus yo'q, bachadonda tonus yo'q, bola yaxshi o'syapti. Lekin sizda oz-oz og'riqlar bor. Bilamizki, hamma narsani miya boshqaradi. Miyada shunchalik kuchli qo'rquv borki, u mana shu qorin atrofiga signal beryapti. Va mana shu sababli sizda qorin atrofida og'riqlar paydo bo'lgan. Ayniqsa, juda ham ko'p kutib, uzoq yillar davomida kutib homilador bo'lgan ayollarda mana shunday kuchli og'riqlar paydo bo'ladi. Bundan esa albatta, qachonki o'sha tekshiruvda sizda hammasi yaxshi deydigan bo'lsa, xavotir olmasangiz bo'ladi. Keyingi o'rinda o'sishdagi og'riqlar. Mana shu bilamiz, homila kattalashgan sayin mana shu bachadon ham kattalashadi. Mana shu bachadon kattalashgani hisobiga sizda birozgina og'riqlar paydo bo'ladi. Mana shu bachadon cho'zilishi bilan birgalikda bachadonni ushlab turgan to'qimalar ham bilamizki, yaxshigina cho'ziladi. Mana shuni hisobiga ham sizda og'riqlar bo'ladi. Ayniqsa 12 haftalikdan keyin mana shu bola kattalashgani sayin bachadon cho'zilgani hisobiga sizda og'riqlar turadi. Bu holatda ham o'zingizni doimo erkin va bo'sh holatda qo'yadigan bo'lsangiz, og'ir mehnatdan birozgina uzoqlashib turadigan bo'lsangiz, jinsiy aloqada ham juda ham ehtiyotkor bo'lib birga bo'ladigan bo'lsangiz, sizda bu og'riqlar u darajada kuchli sezilmaydi. Yana shunday holat bo'ladi ayollarda oshqozonda og'riq. Mana shu qorin doimiy ravishda dam bo'ladi. Juda ham ko'pchilik noliydi. Men har qanday tabletka dori iste'mol qilyapman. Juda ham yengil-yengil taomlar iste'mol qilyapman, baribir qornim dam bo'lyapti. Endi nima qilsam bo'ladi deyishadi, bilasizmi? Homiladorlikda mana shu bolangiz kattalashgan sayin barcha organlarni, hattoki yuragingizni ham siqib qo'yadi. Shu uchun mana shu oshqozon bachadon yonida turganligi uchun albatta oshqozon ham anchagina siqilib qoladi va dam bo'lishi bu tabiiy holat hisoblanadi. Shuning uchun siz iloji boricha tez-tez va kam-kam ovqatlanishga harakat qiling. Buni bolaga ta'siri yo'qmi deb juda ham ko'pchilik so'raydi. Yo'q, albatta, qorin dam bo'lishini homilaga hech qanday zararli ta'sir yo'q. Mana shu dam bo'lishi shunchaki bachadon kattalashgani hisobiga. Faqatgina qorin dam bo'lganda noshpa tabletkasi iste'mol qiling. Boshqa chora-tadbirlarni albatta terapevt sizga tavsiya qiladi. Endi agar sizda mana shu tug'ruqqa yaqin qolgan taqdirda kuchli og'riqlar boshlanayotgan bo'lsa, siz darhol ajralmaga e'tibor berishingiz kerak. Agar ajralma pushti rangda bo'ladigan bo'lsa yoki qon aralash bo'ladigan bo'lsa, siz zudlik bilan shifoxonaga yotishingiz tavsiya qilinadi. Chunki bu holatda sizda yo'ldosh ko'chishi xavfi bor. Xudo ko'rsatmasinki, agar yo'ldosh ko'chadigan bo'lsa, homila yashamaydi degan. Bilamizki, homila yo'ldosh orqali nafas oladi, yo'ldosh orqali oziqlanadi. Qachonki yo'ldosh ko'chib ketgan taqdirda homila oziqlana olmaydi, nafas ham ola olmaydi.
Yo'ldosh ko'chishi aniqlangan taqdirda sizga zudlik bilan kesarcha kesish usuli qo'llaniladi. Bu holatda ba'zi ayollar rozilik berishmaydi, juda ham qo'rqishadi, lekin siz xato qilasiz. Qachonki sizga mana shu holatda, ya'ni mana shu yo'ldosh ko'chishi aniqlanib, sizda qon ketib, yo'ldosh ko'chgan taqdirda zudlik bilan kesarcha kesish usulida qo'llaniladigan bo'lsa, homila saqlab qolinadi. Agar umuman rozilik bermay o'zingiz tug'ishga harakat qiladigan bo'lsangiz, bilingki, homila nobud bo'lgan holatlari juda ham ko'p kuzatilgan. Shunday ekan, homiladorlikdagi har qanday kuchli og'riqda darhol shifokorga murojaat qiling. Bugungi ma'lumotim ham albatta sizga foydali bo'ladi degan umiddaman. Bizni kuzatishda davom eting, kanalimga obuna bo'ling va albatta doimo sog' va salomat bo'ling.